jiyanimning yoshi yigirma birda o'zi sog'lom jismoniy baquvvat turmush qurgin deb aytsam hali tayyor emasman ilmim yo'q deydi o'zi uylanish uchun qanday ilm kerak bismillah alhamdulillah vassalotu vassalam ala rasulillahi endi tayyor emasman degani o'sha turmushdagi o'sha muammolarga oila bilan bo'layotgan muammolarga va hokazo o'shalarga emasman ma'naviy tayyor emasman deydida endi mayli o'zini xohishi yo'q ekan tayyormas ekanman deb o'zi odam ehtiyoji bo'lib qolsa uylanishga tayyor tayyormasligiga qarab o'tirmaydi odam tappa uylanadi o'zini xohishi shu bo'layotgan bo'lsa bir boshqa tomondan bir manfaatli tomonlarini qilib olgani ham yaxshi bo'ydoq vaqtida unchalik bo'layotgan bo'lsa o'qisin ilm o'qisin u yigirma bir yoshdagi eng navqiron ilm o'qiyotgan paytda insonda halol haromni o'rgansin dinini o'rgansin yoki jamiyatga bir manfaatli bo'layotgan hunar yoki bir kasb hunar yoki ilmlarni o'rgansin masalan bu hamma uchun o'zi uchun ham o'zgalar uchun ham katta foyda bo'layotgan narsa agar ehtiyoji bo'layotgan bo'lsa uylansa yaxshi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar ya aytganlarey bo'ydoqlar kim agar uylanishga qodir bo'lsa uylansin deganlar demak uylanish asl bo'lgan narsa uylansin o'zini unda ehtiyoji bo'lmayotgan bo'lsa yo hali men nima emasman deb yurgan bo'lsa sabr qilib bemalol boshqa bir yaxshi foydali ishlarni qilib qolsin lekin unga tushuntirish kerakki uylanish e, deganda hozir o'zi so'rovchi aytgandek qanaqa ilm kerak degani to'g'ri bu narsa uchun bir katta bir ilm kerak emas hayot o'zi insonni tarbiyalaydi ozroq unga bir tushunchalar berib bir nasihat berishga muhtoj holati bor ekan shunaqa holat bo'layotgan bo'lsa imkoniyati bo'lsa uylangani ham yaxshi allohu alam